Abi tamam otur. Bitti yani bu bugün iki. Ağzımı yaxşı var yap da. Ayaksız zor. Ay yaxşı. Hop, özün nima gap sözlü bu gene de biz sizler bilen Ağzını da toxta o deyik. Yuvay kısmını bitirip koyuyla deyikiz. Kale git yaptı, böyle yaptı mı proyektini? Başta tu yapıp kaldı sen böyle de uzun iken. Üstü yapıp kaldı mı? İki seçen, peyce kaldı. Yaxşı yaxşı. Mekhem hazır, manuşlar sana uzun. Menimce seşembe yok ki çarşambadan başlasam gerek. Yani şu 4 gün vaktim var. Şu narsana bu gene. Özüm nurdan kılıp videosunu yam yazmaksızım ben. Online React videosu yazılı yaptı. Hani çünkü okuşum çarabıştı. Havzun'un projekti hem yeni dizayn ucu. Tayyar bu gene. Yani kursat koyu. internship grupası gibi okuşlu bakansın da. Hani şu internship grupası da bu narsani yana qilib ko'rsataman. Bir qatnashgani menimcha foydali bo'ladi chunki ko'p ma'lumotlarni yana qo'shimcha tarzda kiritmoqchiman. Bu yerda hozir housing yangi proyekti mana shu bo'ladi. Ya'ni bu tartibga keltirilgan dizayn holati nima deydi, ko'rib responsive hamma qismi to'g'rilangan. Misol uchun mana bu katta desktoplar uchun bo'lsa, mana bu tablet uchun, mana bu mobile ko'rinishi. Hamma yerda bir xil dizaynda shablonga qo'yib olib ketilgan. Oldingisi masalan bir nechta main page bor edi, bir nechta product page bor edi, hammasi mixed bo'lib ketdi. Shuning uchun ham bitta nimaga olib keltirdik ko'rinishga. Xo'p, masalan housing asosiy qismi bo'ladigan bo'lsa, bu uylarni qidirgan vaqtdagi mana bu umumiy qidirgan vaqt ekan, mana bu bitta uy umumiy ma'lumoti. Mana bu o'zi birorta uy yoqtirgan bo'lsa like bosib qo'ygan bo'lsa, mana shu uylar. Bu yoqda uy qo'shish, uy update qilish, profilga kirish, o'zini ma'lumotlarini update qilish, shunaqa. Mana shu ma'lumotlar bor. Menimcha mana shu usulda olib ketadigan bo'lsak, biroz yaxshi, ham sodda, ham tushunarli bo'lar ekan. Shuning uchun mana shu dizaynga olib kelib qo'yganmiz yangi versiyasida. Sizlarda biroz ko'proq shekillik ma'lumot shunaqami? Sal boshqacharoq. Housing? Ba'zi narsalar keyin hozir ko'pilanchagina. Pejlar ko'proq edi. Keyin sizga responsiv ekanku, o'sha responsiv qilishni o'rganishmiz. Men shaxsan o'rganishim kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomlik, nima gap tushunmaysiz, maz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xo'p, shu yangi dizayn ham shunaqa bo'ldi. Green Shop'ga ham bitta standart qilib qo'yilgan, u ham tayyor. Faqat Green Shop backendini qilish kerak, endi qilishsa kerak. Avzun tugatganimizgacha. Xo'p, YouTube Academy page. Biror narsa bormidi? Eshitmi yo'q shekilli. Xo'p, bo'lmasam redaksiya sekin boshlayveramiz. Redaks. Xo'p, o'zim anchadan beri redaksga qaramaganman, lekin maksimal darajada tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, redaksi o'zini official veb sayti bor. Bugungi kunda misol uchun redaks saga bor, redaks sang bor. Mana shularni ichida eng ommaviy ko'p bugungi kunda ishlatilayotganligi sintaks jihatdan ham sodda, ham tushunarli bo'lgani uchun redaks toolkit ko'p ishlatiladi. Ko'p ish joylarida masalan redaks toolkitdan soddaroq bo'lgani uchun ham saygani ham sank vazifasini bajargani uchun redaks toolkit ishlatiladi. O'zi redaks nima degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, endi bu yerda hammamiz bilamiz, qisqacha to'xtalaman. Redaks bu state management. Bir kishi intervyuga borganda state management nima deb so'ragan ekan, use state haqida gapirib ketibdi. Yo'q, state management bu context API bilan redaks kiradi. Mobix'ni ham bor. Hozir asosan eng ommaviysi Redux bilan Context API.
mana shu uni adashtiryapmizlar. Endi state management nima qiladi? Bitta ommaviy store qilib qo'yadi-da. Uning ichidagi qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, hammasi ana shuning ichiga solinadi. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni qaysi komponent ma'lumot ishlatmoqchi bo'lsa, bitta storedan olib foydalanish mumkin bo'ladi. Hammasi bitta sentralni omborxonaga bog'liq bo'lib qoladi. Xo'p. Endi demak, mana shundan bir chekidan ko'rib ketsak bo'ladi. Installationi bor. Buni o'rnatib oladigan bo'lsak. Xo'p. Redux toolkit. Endi React Redux bu Redux'ga aloqador qismi bor. Ikkalasini birlashtirib ishlatishda kerak bo'ladi. Xo'p, fayllarimizni ham bitta ko'rib chiqaylik, qaysi holatga kelgan ekan. Okay, root bor ekan bizda. Private route ham bor ekan. Okay. Nima qilamiz? Bitta Redux papkasini ochaman. Redux. Xo'p, Redux'da hozir birinchi store js ochaman. Ya'ni hamma mana bu yerdagi komponentlarga bittada, ya'ni umumiy bo'yin omborxona yasab olamiz. Mana shu narsani men store deb oldim. Dokumentatsiyasida ham store bo'lib ketadi. Agar o'zgarmagan bo'lsa, chunki React Saga, React Sun oldinlari biroz boshqacharoq, terminlari boshqacha edi, keyin Redux toolkitda biroz terminlar o'zgargan. O'zi savol tug'iladi, nimaga biz Redux ishlatganimizda Sun yoki Saga ishlatishimiz kerak deydigan bo'lsak, Redux asynchronous emas, ya'ni biz qanaqadir synchronous amal bajaradigan bo'lsak, Redux bizga baza undefined degan qiymat qaytaradi. Baza emas har safar. Endi hozir chizamiz. Xo'p, chizmasini taxminan chizib ketaman. Misol uchun aytaylik, mana bu yerda bitta store bo'ladigan bo'lsa, store. Endi bu yerdan okay, xo'p, mana bu yerda UI deylik hozircha. Buni chizmasi aniq esimdan chiqibdi. Lekin taxminan chizib ketaman. UI. Xo'p, nima bo'ladi? UI bizga bitta action harakat. Xo'p, adashmasam, xo'p, action deb ketaman. Mana bu. Xo'p, uzr. Bu holatda emas. Arise nusramiz. Xo'p, bu dispatch. Dispatch. Nega o'zmayapti? Dispatch. Ya'ni bu birorta funksiyani yurg'izishga harakat. Tushunishim harakat. Bitta nima deydi? Xo'p, funksiya deylik, mana shu dispatchni biz context API da ham bilardikki, ma'lum bir harakatni yurg'iz berish uchun bizga dispatch degan funksiya kerak bo'lardi. Endi bu dispatch nima qiladi? Actionni yurg'iz beradi. Xo'p. Qaysidir bitta funksiyani yurg'iz beradi. Mana bu funksiya. Endi bu nima qiladi? Bu storega boradi. Store ma'lumotini, store ma'lumotini update qiladi, yana qaytadan UI ga olib keladi. Mana shu action bo'ladi. Ya'ni Redux umumiy sikli bo'ladi. Ya'ni bizda UI bo'lsa, unga qanaqadir biz dispatch funksiyasini berishimiz kerak. Dispatch nima qiladi? Birorta action yurg'iz beradi. Action storedagi ma'lumotni update qilib, ya'ni store update bo'lgan ma'lumotni yana qaytadan UI ga jo'natadi. Umumiy tushunchasi mana shu. Endi nima bo'lish kerak? Bizda Saga yoki Sang kerak bo'lgan vaqtda nima qilinadi? Yoki Sang. Xo'sh, xullas Sang deb yoziladi. Xo'p. Mana bu yerga biroz ma'lumot qo'shamiz. Biz qachonki mana bu action orqali dispatcherda action yurgan vaqtda storega ma'lumot yetib kelishi bor. Mana bu yerda ma'lum bitta vaqt bor. Keyin storega yetib keladi. Store nima qiladi? Ma'lumotni UI ga jo'natadi. Endi mana shu yetib kelish vaqtida biz asynchronous action bajarganimizda yoki backendda ma'lumot olib kelyotganda deb tushunsak, deb aytsak osonroq tushunamiz. Ma'lumot kelyapti backendda. Backenddan yetib kelmasidan oldin bu mana bu yerga to'g'ridan-to'g'ri
storega ma'lumot boradi deb, ma'lumot borish bilan yo'yib chiqib ketadi. Endi sank yoki sank nima qilib beradi? Bu narsani action yurgandan keyin biz mana bu third party library'ga keladi, sagaga. Sagaga beginda ma'lumot kelishini kutadi-da, keyin mana bu storega keladi. Storega kelgan vaqtda keyin UI-ga chiqadi. Ya'ni mana shu yerdagi amalni bajarish uchun bizga qo'shimcha kutubxona kerak bo'ladi. Mana shuning uchun ham sagaga yoki sank ishlatilgan. Endi nima bo'lganki, Redux toolkit chiqqan. Toolkit hop, ham sagani, ham sank. Ikkalasi bitta narsa, bitta proyektda yoki sag ishlatiladi yoki sank ishlatiladi. Endi Redux ham toolkit ham Redux ham sagani ham sank ham ikkalasini bittada jam qilgan bu qo'shimcha kutubxona bu toolkit, Redux toolkit. Shuning uchun ham biz Redux toolkit ishlatsak, bitta toolkit o'rnatishimiz orqali ham sagani, ham sankni, ham Redux'ni o'rnatgan bo'lamiz. Mana shu umumiy qoidasi. Xo'p, endi kodda ko'raylik. Bizga kutubxona o'rnatdimmi? Aha, o'rnatdi. Endi omborxonani yasab olishimiz kerak bo'ladi. Oldinlari omborxonani yasab olish uchun create store qilinardi. Hozir biroz boshqacha bo'lib qolgan. Ya'ni bu narsani omborxonani yasab olishimiz uchun bizga hop configure store degan API kelyapti. Hop import hop from Redux Redux toolkit. Hop, endi mana shu Redux toolkitdan bizga configure store degan omborxona kelyapti. Endi mana shu omborxonani qanday konfiguratsiya qilinadi? Birdaniga export deb ketaman. Export const store. Xo'p, configure store. Xo'p, configure store bitta funksiya. Lekin bu funksiya o'zining ichida obyekt parametrlarini oladi. Mana bu ko'rinishda. Endi obyekt parametrlarida bizda reducer bo'ladi. Context API da o'tganmiz. Reducerlar nima edi? Kimmasida? Reducer. Reducer bu bizga boyagi naqa nima deydi? Ko'p state ochishni oldin oladi. Mana shu reducer funksiya ichida o'sha boyagi switch ichida, ya'ni case'lar ichida o'sha qiymatlar anaqa o'zgartirilmoqchi bo'lgan narsalarimizni circuit write'da action type tamida shunaqa edi. Aha. Xo'p, endi context API'da reducer bitta bo'lardi, ichida bir nechta amal bo'lardi, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshab, biroz boshqacha, lekin misol uchun bizda counter bor, to'g'rimi? Qiymatni birga oshirib ko'paytirishimiz mumkin yoki studentlarning informationi bor, yangi student qo'shishimiz mumkin, o'chirishimiz mumkin yoki update qilishimiz mumkin. Mana shu narsalarni yozadigan bo'lsak, nom beramiz har bittasiga. Misol uchun counter deydigan bo'lsak, hozircha men string yozib ketaman, to'g'ridan to'g'ri string. Keyinchalik betga o'zgartiramiz, ya'ni mana shu counter reducerni mana betga olib kelib yozib qo'yishimiz kerak. Uni yozishimiz uchun biz create qilishimiz kerak. Redux'ni bitta to'lig'icha boshlab olganimizgacha biroz chalkashadi, shuning uchun men bunga hozir hech qanaqa action yoza olmayman, string qo'yib qo'ydim. Bu degani bizda proyektimizda counter degan bitta ombor bor. Omborimiz ichida mahsulot bor. Endi yana nima bo'lishi mumkin? Ya'ni aytaylikki, bizda bittadan oshiq omborimizda ma'lumot bor. Nima bo'lishi mumkin? Student bo'lishi mumkin. Student. Bunda ham hozircha mana shu ma'lumotlarni yozib ketaman. Endi biz omborxona yasadik. Ichida hozir counter bilan student bor. Endi mana shu counter bilan studentni, xo'p, mana bu yerga counter deb qo'yay. Bu yerga student. Okay. Endi mana shu store hamma nima deydi, komponentlarga birdaniga ta'sir qildirish uchun, ya'ni hammasini umumiy qilib yasab qo'yishimiz uchun biz index.js'ga kelamiz. Xo'p, index.js'da xo'p, bizda bir nechta API'lar bor, mana shuni tortib olib kelamiz. Import from React Redux. Xo'p, React Redux'dan kontekstda provider degan narsa bor edi. Kim bilsa-da? Provider nima qilardi? Hamma komponentga ma'lumot jo'natardi, ya'ni value jo'natardi, to'g'rimi? Endi shunday. Endi biz har bitta komponentga alohida value, har bitta Redux
ready suriga alohida alohida value qilmaymiz da redaxda mana shu narsa bitta. Biz mana shu react redaxdan provider olib kelamiz. Xo'p, kontekst yasaganimizda ham kontekst create kontekst qilib turib nuqta provider bo'lardi. Esingizda bo'lsa. Xuddi shu narsa mana bu provider react redax so'zidan keladi. Endi mana shu narsani o'rab qo'yamiz. Provider. Oops. Provider. Xo'p, endi providerda store degan attribute bor. Oops. Store degan attribute bor. Endi storega biz mana bu yerda yasab olgan storemizni joylab qo'yamiz. Store. Mana shu yerga chekimda qanaqa savol bor? Sardor aka, bu hozir kontekstda jo'natib yuboryapti-da, bu yoqqa, to'g'rimi? Tushunmadim. Kontekst API ishlatganimizda jo'natib yuboryapti, Rustam. Store tutyapmiz. Shunaqa. Endi bu degani mana shu provider ichida qanaqa component bo'lsa, ana shuni hammasiga mana bu store degan ma'lumot available bo'ladi, ya'ni ishlatishga imkon bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p, savollar yo'q. Xo'p, endi biz mana bu yerga hozircha aytaylikki Xo'p, birdaniga yozib ketarkanmiz. Mana bu yerda biz aytdikki, counter komponentini yozishimiz kerak. Ya'ni bu function bo'lganida oldingi context API da mana shu funksiyasini yozishimiz kerak. Xo'p, endi funksiyasini yozishimiz uchun har bittasini alohidadan bitta fayl qilib olamiz. Ya'ni chalkashib ketmasligimiz uchun. Chunki aytaylikki, mana bu counter ham o'ziga yarasha CRUD xususiyat bo'lishi mumkin, ya'ni create, read, delete, update'lar bo'lishi mumkin. Student ham xuddi mana shu ma'lumot bo'lishi mumkin. Endi nima qilamiz? Hammasi bitta faylda bo'lmasligi uchun, messida bo'lib ketmasligi uchun alohida bitta fayl ochamiz. Ya'ni counter uchun. Counter.js. Xo'p. Counter.js reducer funksiya bo'ladi. Endi redaxda mana shu reducer funksiya ham o'ziga yarasha API orqali yoziladi. Buning uchun import from redux. Xo'p, redux'da create slice. Xo'p, endi mana shu create slice bizga reducer yasash uchun kerak bo'ladi. Xo'p, buning uchun export const Hop. Nom beramiz counter. Counter slice deb qo'yaman. Endi bu counter slice nimaga teng bo'ladi? Reducer funksiyaga. Reducer funksiya redaxda create slice orqali yasaladi. Hop, create slice bu ham funksiya. Endi bu qanaqa funksiya? Obyekt parametrini olgan funksiya. Endi buni ichida bir nechta xususiyatlari bo'ladi. Birinchisi name, ya'ni bu qanaqa funksiyalarga haqida ma'lumot beradi. Xo'p, counter. Endi context API da bilamiz, initial value bo'ladi, to'g'rimi? Initial state, ya'ni mana shu counterda nimalar bo'ladi? Xo'p, initial state da xohlasak to'g'ridan to'g'ri bu context ham bor. To'g'ridan to'g'ri 0 deb ketsak bo'ladi, xohlasak. Xo'p, nima deb qo'ysak bo'ladi? Value yoki data 0 deb qo'ysak ham bo'ladi. Bu ixtiyoriy. Endi bizda reducers degan yana bitta key bo'ladi. Reducers. Xo'p, endi bu reducer obyekt bizda eslasangiz switch case yozilgan. Ana shu switch case ichida yozilgan context API dagi switch case yozilgan hamma ma'lumot mana shu yerda yoziladi. Ya'ni qanday? Endi bu safar biz case-ga masalan agar case mana bu bo'lsa, bu narsani qilgin, agar bu bo'lsa, uni qilgin deb buyruq bera olmaymiz. Bu safar biroz boshqacha. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri nom berib ketamiz. Misol uchun counter biz qiymatini oshirmoqchimizmi? Aytamizki
increment. Increment. Biz increment degan nom berdik. Mana shu increment degan nom nima qiladi? Bitta callback funksiya oladi. Xo'p, callback funksiya bizda state bo'ladi, action bo'ladi. Mana bu reducer context API degan bor edi, state bilan action. Lekin bizga hozir action kerak emas. Nimaga? Chunki action bizga payload beradi hamda action type beradi. Endi action type bu avtomatik tarzda increment bo'lib ketadi. Shuning uchun hozir biz faqat state ishlatamiz. Ya'ni nima qilishimiz mumkin? Xo'p. State bizga data ni beradi. Xo'p. Ting xo'p, increment 1. Mana shu holatda. Ya'ni state ichidagi datani qiymatini birga oshirib qo'yamiz. Endi nima qilamiz? Bizda decrement bor. Bu hammasi mana shu register ichida yoziladi. Decrement. Endi state minus 1. Xo'p. Mana shu. Endi demak bizda counter slice degan bitta reducerimiz ochildi. Uni name bo'ladi, initial state bo'ladi hamda reducers bo'ladi. Ya'ni bu boshida biroz murakkabga o'xshab tuyulishi mumkin, lekin e'tibor qarasangiz, create slice da nomini yozib, boshlang'ich qiymatini yozib, undan keyin reducer ichida nima bo'lishini yozib olsak, bo'ldi. Mana shuni o'zi kifoya. Endi nima qilamiz? Export. Hop, ikki xil export bor. Bitta export default ga aytishimiz mumkinki, counter slice reducer. Ya'ni mana bu yerda bitta narsani ajratib olishini kerak bo'ladi. Mana bu yerda reducer yozilgan, mana bu yerda reducer yozilgan. Ya'ni bu counter slice da reducer deganda avtomatik tarzda mana buning ichidagi hammasi tushuniladi. Ya'ni mana bu yerda ham es bor ekan, mana shuni import qilyapmiz ekan deb turib reducer deb yozib qo'ymaydi, bu xatolik beradi. Xo'p, reducer, ya'ni counter slice dan reducerni export qildik. Xo'p, hozircha mana shu birinchi exportini ko'raylik. Endi import counter from counter. Endi biz mana bu yerda counter deb yozamiz. Ya'ni mana bu yerdagi reducer biz mana bu yerga yozadigan reducerimiz bo'ladi. Endi obyektdan ma'lumki key bilan value bir xil nom bo'ladigan bo'lsa, biz buni bitta ko'rinishda yozib ketsak bo'ladi. Counter deb turib. Shu yergacha kimda qanaqa savol bor? Bu o'zi hamma shu yerdami? Shularni bo'ldimsan to'g'ri? Aha, xo'p. Davom etamiz bo'lmasa. Endi hozircha bizda bitta counter degan reducerimiz bor-da, mana shu narsani ishlataylik birorta joyda. Xo'p, ekranda qaysi nima turibdi? Compile to with React Router.dom. Xo'p, menimcha Redux o'rnatganimizga bu muammolar kelib chiqqan. Shuning uchun xo'p, yarın yoramiz ya, mana bu state'da bitta o'chirib turib, qaytadan yozib yuboramiz. Odatda ups, o'chirishimizga shu yurib ham ketib qolgan ekan. Yani start. Mana bu o'rnayotganligi uchun compile. Xo'p, buni shuni kutamiz. Sardorga o'rnaguncha bir savol bor edi. Aha. Qani unda faqat bitta ikkita case bera olamizmi? Redux'da. Qaysi?
Fakat increment bilan decrement degan case'da ishlata olamiz. Yana ko'p 5-6 yo'q, case ham ishlata istagan istaganimizcha ishlata olamiz. Hop, o'rnida menimcha bittagi muammo use location import is a use location was not found right after the model has export. Men tushunishim bo'yicha biz yangi versiyasini o'rnatganmiz, ana shundan muammo shekilli. Hop, bu yerda qayerda components number js deyapti ekan. Okay. Hop, qutraylik. Nima bor ekan? Use location. Oops, use location direct drop-down domda bor ku. Tushunmadim. Bu shuni emas. Menimcha, xo'p, mana bu narsani to'liq install qilmasdan oldin yozardik shekilli. Shunga bo'lsa kerak. Ya'ni hop, endi ishladi. Boya to'liq yani install qilmasdan oldin biz yuborganimiz shekilli bunga ishlamay qo'ygan ekan. Xo'p. Demak, davom etamiz. Bizda slicerlar bor. Xo'p, storeimizda bitta counter degan ma'lumotimiz bor. Ya'ni reducerimiz bor. Mana shu reducerni birorta komponent ichida ishlataylik. Xo'p, YouTube Academy page test. Mana shu narsa qayerda ekan? Xo'p, hamta bor ekan. Kontakt menimcha hammasi bir xil narsa shekilli. Okay. Xo'p, mana shu yerda test qilib ko'raylik. Xo'p, o'zi shu yermikin? Demak, bunisi emas. Mana bunisi ekan. Mana. Oh, adashdim. Kechirim. Okay, mana bu yerda ma'lumotlar bor ekan, buni o'chiraman. Xo'p, ovozni eshityapman men. YouTube Zoom o'chganga o'xshadi. Yo'q, yo'q, eshitilyapti. Aha. Hop, nimadir hozir error chiqqan ekan, zoom o'chib qoldim deyman. Okay. Hop, mana shu yerda endi bizda ma'lumotlar bor. Endi ana shu ma'lumotlarni olib kelib ishlatishimiz kerak. Bu yerda bir nechta usullari bor. Hop. Bir nechta holatlari bor, aniqroq usul emas. Hop, bizga menimcha bitta ham ma'lumotlar hozircha kerak emas. Import hop from React Redux. Hop, mana bu yeri ochadigan bo'lsak, biz provider olib keldik. Ya'ni provider nima uchun edi? Hamma ma'lumotlarni boshqa bir komponentlarga jo'natish kerak edi. Mana shu sababdan edi. Endi bizda ma'lumotlarni tanlab olish bor. To'g'ridan to'g'ri. Bu narsa uchun biz oldin context API'dan nima qilganmiz? Import qilib olib kelganmiz. Ana shuni birorta ma'lumotni ishlatish uchun. Keyin uni ustidan bajarganmiz. Lekin Redux'da agar biz ma'lumotni o'zini prosta ekranda chiqarish uchun yoki ko'rmoqchi bo'ladigan bo'lsak, hech qanday narsa import qilish shart emas. To'g'ridan to'g'ri Redux'da use selectorlardan foydalanib, ana shu narsani chiqarsak bo'ladi. Endi use selector instance'ini ko'radigan bo'lsak, bu bizga nimalarni qaytaradi? Const, hop, store, use selector. Hop, use selector callback funksiya oladi. Store. Bu nimaligini hozir yana ko'ramiz. Store. Endi mana shu narsani log qiladigan bo'lsak, bizga nima qaytarish kerak, qaytarayotganligini ko'rsak bo'ladi. Store. Store. Xo'p, mana bu obyekt qaytaryapti. İçin obyekt ichini ko'radigan bo'lsak, counter bor. Endi bu yerda hozir counter bo'ldi. Store'imizga qaytaylik. Mana bu
students o'rniga ham counter deb yozib qo'yadigan bo'lsak. Ya'ni counter degan reducerimiz var, hamda student degan reducerimiz var. Endi ma'lumotni refresh qilib ko'radigan bo'lsak, bu yerda counter reducer var, student reducer var. Ya'ni ikkita ma'lumot. Bu qayerdan kelyapti deydigan bo'lsak, mana bu xo'p navbarimizda masalan, mana bu yerda ekamiz. Xo'p, biz use selector ishlatayotgan vaqtimizda store'ga store return qilib qo'ydik. Endi agar aytaylikki, bizga biz hozir qayerdamiz dedik? Counter'damiz deydigan bo'lsak, store nuqta counter deydigan bo'lsak, bizga faqat counter o'zini ma'lumotini chiqarib beradi. Mana bu data. Demak, mana bu yerdagi store mana bu yerdagi reducer ichidagi ma'lumotlar. Mana shunday deb tushunib olsak bo'ladi. Endi bizga xo'p counter kerak edi. Okay, store ichidagi counterni oldik. Mana buni nomini ham counter desek, ana shu maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi nima qilmoqchimiz? Mana shu counter qiymatini ekranda ko'rsatmoqchimiz. Counter nuqta data. Biz aytganmizki, counter ichiga kiradigan bo'lsak, ups. Initial state data 0 qilganmiz. Shu sababdan biz counter ichidagi datani olishimiz kerak. Endi ekranga qaraydigan bo'lsak, bizga mana bu counterdagi 0 qiymatini olib keldi. Endi nima qilishimiz mumkin? Biz qiymatni birga oshirishimiz, kamaytirishimiz mumkin edi. Buning uchun context API'dan nimadan foydalanganmiz? Dispatch degan nom bilan. Ana shu narsa esingizda bo'lsa, biz aytgandikki, redaksiya ham shunga o'xshagan bir xil nom bo'ladi deyilgan. Xo'p, endi use dispatch olib kelinadi. Ya'ni redax React redaxdan use dispatch olinadi. Xo'p, bu use dispatch nima qiladi? Const dispatch bitta instance'ini yasab olamiz. Dispatch use dispatch mana shu narsa. Endi buni qanday qilib ishlatamiz deydigan bo'lsak, bizda xo'p slicerlarimiz qatdi. Mana bu yerda slicerlarimiz bor edi. Mana shu slicerlarni olib kelishimiz kerak. Endi olib kelishdagi ma'lumotlarni biroz har safar olib kelishda qiynalmasligimiz uchun export qilayotgan vaqtda export const xo'p counter slicer ups counter hop actions ya'ni bizda reducerlar bor edi, actions bor edi. Videoni boshida esingizda bo'lsa chizgan edim actionslarni. Ya'ni mana shu actionslarning ichida bizda increment bor, mana bu increment, mana bu decrement bor. Endi mana shularni yozamiz. Ya'ni bu counter actionsdan destruction bo'lib ketadi. Destruction nimaligini hamma bilsa kerak. Esdan chiqib ketmagan bo'lsa kerak, increment hamda decrement bor. Okay, increment decrement bor. Mana shu narsani endi import qilib olib kelishimiz kerak bo'ladi. Yoki da increment deb yozsak chiqsa kerak. Increment hamda decrement. Okay, endi nima qilamiz? Bitta plus minus button yasaydigan bo'lsak. Button plus anda minus. Hop, bu buttonni qanday ishlatamiz? On click funksiyasi bo'lgan vaqtda hop, biz bitta dispatch yozardik. Esingizda nimada? Context API'da dispatch degan funksiya yozardik. Endi mana shu dispatch ichiga biz hop, agar increment bo'lsa increment, decrement bo'lsa increment, bu increment funksiya hop, decrement mana shu funksiyalarni chaqirib qo'yiladi dispatch ichida. Mana shuni o'zi kifoya. Endi qanday qilib qanday ma'lumotni ko'radigan bo'lsak, ups, button bizda hop div qo'yadigan bo'lsak, mana bu holatda bo'ladi. The refresh increment qiladigan bo'lsak, qiymat 1 ga oshadi. Decrement qiladigan bo'lsak, qiymat 1 ga kamayadi. Mana shu context redux toolkit. Kimda savol bor shu yergacha? Bitta savol bor edi. Boyagi
yüz reducer bilan context API'ni yaratın yanı sevgen de bitti ana kulin geldi. Şimdi hazır bir yerde aynen bunu işletilişin asası ne kastımı da rahatsız edin de. Hop. Şimdi bu sayıda kanadım. Men değerli proyekte hemen context işletemem. Demek ki Redux, kontekstten olduğunu çıkan Redux. Mana shu Redux'ı sindirish uchun, ya'ni Redux qilinayotgan ishni hammasini React'da o'zi olishi uchun use reducer bilan use kontekstda ishlab chiqqan Redux. Mana shu. Endi Redux'da bitta xususiyati bor. Nima deydi? Ma'lumotlarni kesh avtomatik tarzda kesh qiladi. Misol uchun sizda sahifa bo'ladigan bo'lsa qanaqa sahifa deylik. Hop, bitta dashboard ko'tadigan bo'lsak. Hop, hozir biroz ochmasin shu proyekt. Tanasini ko'ramiz. Aytaylik ki network. Hop, mana bu sahifaga o'tdik. Keyin yana qaytadan allga o'tdik. Keyin yana qaytadan listga o'tadigan bo'lsak, bu yerda hop, men aytmoqchi bo'lgan narsa, ba'zi narsalar bu yerda kerak. Masalan, unit drivers statuslarni har safar olib keladi, status hatto chiqadi. Bu responsive emas, chunki bizga responsive kerak bo'lmagan uchun bunday qilinmagan. Bunda filtr yo'q ekan. Xo'p, ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsa, siz bitta sahifadan ikkinchi sahifaga o'tganingizda mana bu yerdagi ma'lumotni, masalan, yana qaytadan backendga borib olib kelish kerak emas-da. Bizda endi ma'lumotlar bu yerdagi kerakli ma'lumot bo'lgani uchun backendga borish shart bo'lgani uchun backendga boradi. Lekin Redux'da mana shu narsa avtomatik tarzda, ya'ni ma'lumot bitta boshqa sahifaga o'tib yana qaytib kelsangiz, o'zidagi bor ma'lumot ekranga chiqarib beradi, kesh sifatida. Bu degani siz manually kesh qilishingiz shart emas degani. Lekin bu narsa bizga katta sabab bo'la olmaydi Redux ishlatishimizga, chunki React Query degan narsa. Biz nomimiz qayerga ketib qoldi? Mantiq. Xo'p. Haqida gap ketayotgandi. Mana bu yerda avtomatik tarzda kesh qiladi dedik. Ya'ni bu keshi React o'zida React Query degan kutubxona bor, yengil kutubxona. Mana shuni o'zida ham kesh qilsa bo'ladi. Shu sababdan ham men Redux'ni uncha ishlatmayman, lekin aksar joyda ishlatishadi. Kimda savol bor? Hozir undefined bermasdan datadan ma'lumot kelgan undefined bermasdan kutib turadi dedingiz-ku. O'sha qaysi joyda bo'lyapti shu narsa? Xo'p, unga hali yetib kelmadik. Savollar bormi? Xo'p. Endi bo'lmasam davom etamiz. Savollar yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz ikkita reducer qilgandik, esingizda bo'lsa, bittasi counter, bittasi student edi. Endi nima ish qilinish kerak? Biz backenddan ma'lumot olib kelishimiz kerak. Endi backenddan ma'lumot olib keladigan bo'lsak, ma'lum vaqt ma'lumotni kutishimiz kerak. Xo'p, xuddi mana shu narsani ifodalash uchun biz xo'p, Redux 2da student gs bitta fayl ochamiz. Xo'p. Okay, counter. Xo'p, endi bunda ham mana shu bilan bir xil holat bo'ladi. Aniqroq copy paste qilib qo'ysam. Chunki почти bir xil bo'ladi. Endi nima qilamiz? Bizda mana bu counter slice'ı student slice o'zgartirib qo'yaman.
Xo'p, endi bu yerda nima bo'ladi? Mana bu reducerlar bo'lmaydi. Reducerlarning ikki xil holat bor. Bunga hozir to'xtalamiz. Increment decrement yo'q hozir bu yerda. Mana shu holatni to'xtatib tursin. Xo'p, endi bizga create async sync degan narsa kerak bo'ladi. Create async sync, ya'ni asynchronous qilish uchun create async sync. Ya'ni bu nimaga ishlatiladi? Bizda ma'lumot olib kelish bor backendda. Endi mana shu ma'lumotni olib kelish vaqtida yasaladigan variable create async sync orqali yasaladi. Xo'p, hozir buni ko'rsataman. Export const get student dedik. Create async sync orqali. Xo'p, create async sync parametr bor. Birinchi parametri bu yerda nomi, misol uchun get student deb qo'ysak ham bo'ladi. İhtiyori nom. İkinci parametre hop async callback funksiya bo'ladi. Async hop callback funksiya. Endi hop bu funksiyada bizga kerakli bo'ladigan bazı narsalar bor. Payload hamda ikinci hozircha payloaddan boshladik. Payload. Endi mana shu funksiya nima qiladi? Return hop fetch. Mana shu narsa. Ya'ni create async sync mana shu narsada fetch qilish kerak bo'ladi. Xo'p, buni hozir JSON placeholder'dan birorta ma'lumot olaylik. JSON placeholder. To-dos, hop, photos, comments. Users alaylik. 10 ta user var ekan. Hop, mana bu yerda. Nimaga? Mana bu yerda fetch ichida yozilib qolgan ekan. Okay. Hop, JSON placeholder to-dos emas. Endi bizga users dedik. Mana bu bir kerak emas. Ya'ni bu narsa nima qiladi? Backenddan bizga hop ma'lumot tutib keladi. Endi nima qilishimiz mumkin? Bu usersmi? Users ekan. Okay. Bizda fetch bilan o'zi bilan ishlatiladigan zen bor. Endi mana shu zenda response kelish vaqtida biz nima qilib qo'yishimiz kerak? Agar biz exos ishlatadigan bo'lsak, buni qilishimiz shart emas. Lekin rest kelganda biz buni hop JSON'dan parse qilib olishimiz kerak bo'ladi. Hop, virgul qavs tushib qoldi mana shu yerda. Mana shu holatda. Hop, bo'ldi. Endi mana bu asynchronous funksiya yasaldi. Endi nima qilinadi? Mana shu narsani biz hop, mana bu yerda reducer deb ketgan bo'lsak, endi mana shu narsani biz extra reducer deb ketishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni extra reducer bilan oddiy reducer nima farqi bor deydigan bo'lsak, reducer faqat mana shuni ichida chaqiriladigan, ya'ni outside da emas, o'zini ichida chaqiriladigan funksiyalarga nisbatan ishlatiladi. Extra reducer esa mana shu slicerdan bu narsani odatda create slicer slicer deydi. Slicerdan tashqarida chaqiriladigan funksiyalarga extra reducer ishlatiladi. Mana shu extra reducer bilan reducer farqi. Xo'p, endi nima qilamiz? Extra reducer biz hop mana shu get studentdan kelayotgan ma'lumotni nima qilishimiz kerak? Ushlashimiz kerak. Buning uchun bizda 3 ta holat bor, to'g'rimi? Oddiy fetch da ham misol uchun backenddan yuklanayotgan vaqti bo'ladi, backenddan kelgan vaqti bo'ladi yoki backenddan otkaz kelgan vaqt bo'ladi. Mana shu 3 ta holat. Endi extra reducerda mana shu 3 ta holatni tekshiradi. Xo'p, buning uchun bizda array get student. Hop, get studentda birinchi holat, masalan, farqi yo'q, birinchimi, ikkinchisini tartibi ahamiyati yo'q, lekin tekshirishimiz kerak bo'lgan narsa pending. Ya'ni bu get student ichida avtomatik tarzda keladi, pending. Endi pending aytamizki, bu backenddan ma'lumot kelayotgan vaqtda kutishga nisbatan aytiladi. Hop, nima bo'lishi mumkin? Hop, biz
data da student deb turib, student deb turib array holatiga qaytaraylik. Yoki da yo'q, mana shu holatda turaversin, array da student deb turib array holatiga qaytardik. Pending bunga qo'shimcha ravishda status ham deb qo'ysak, biz backendda nima kelyapkanligini aniqlashtirib olsak bo'ladi. Status ham hozircha xo'p, okay. Mana shu holatda turaversin. Status bo'sh array tenglab qo'ydik. State xo'p, status pending deb biriktirib qo'yaman. Endi xo'p, mana bu yerda bizga state keladi. State bilan action keladi har doimgidek. Xo'p, mana bu state bizga backend nima qaytarsa, mana bu yerda ana shu qiymatga teng bo'ladi. Endi biz status pending turibdi. Bu yerda hech qanaqa backendda ma'lumot kelmaydi. Shuning uchun state'dan o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan narsa yo'q. Uzr, state emas, mana bu student'dan. Xo'p, endi ikkinchi holat bor. Bu ikkinchi holat get student. Xo'p, fulfill it. Ya'ni bu fulfill it backendda ma'lumot kelgan holati action bor bu yerda. Ups, action emas. State bor. Hamda action bor. Hop, endi state status status nima bo'ladi? Bu vaqtda success bo'ladi, ya'ni backendda ma'lumot kelgan vaqti bo'ladi. Hamda hop state'de endi student. Mana bu student'ga biz ma'lumot biriktiramiz. Ma'lumot qayerdan biriktiramiz? Action'da payload keladi. Mana bu yerda. Oldin action'da type bilan payload qilardi, context API'da bu vaqtda type keladi, lekin avtomatik tarzda type o'zi birgalikda keladi. Shu sababdan ham biz faqat payload deb destruction qilib olsak bo'ladi. Masalan, mana bu yerda payload deydigan bo'lsak, degan nimadan? Action'dan payload'ni distraksiya qilib oldik degan tushuncha bo'lsa bo'ladi. Payload. Hop, endi 3-chi holat bor. Hop, get student rejected. Hop, rejected bo'lsa nima bo'ladi? Bizga set hamda action. State'da biz statusini state status. Xo'p, statusini fail deb yozib qo'yaman. Hamda xo'p, menimcha bo'ldi. Studentga mana bu datasiga hech qanaqa ma'lumot biriktirish shart emas. Xo'p, biz tekshirishimiz kerak bo'lgan ma'lumot mana shular edi. Menimcha hammasi to'g'ri bo'ldi. Student pending bo'ldi. Xo'p, fulfilled bo'ldi. Reject bo'ldi. Menimcha hammasi to'g'ri. Bitta muammo yo'q. Okay, davom etaylik. Qandaydir muammo bo'lsa, yana yo'lda davom ettirib ketamiz. Xo'p, bizda mana bu yerda actions kerak emas endi. Faqatgina students reducer o'zi bo'lsa bo'ldi. Bu yerda get student bor. Xo'p, mana shuni o'z orqali ishlatsak ham bo'ladi. Xo'p. Okay. Menimcha hammasi to'g'ri. Endi buni ishlatamiz. Ma'lumotlarni. Ishlatishdan oldin biz store'ga biriktirdikmi? Mana bu yerda counter bo'lib qolgan. Endi nima qilamiz? Import of student student from student. Endi mana bu yerga hop student deb yozib qo'yaman. Counter hamda student bor. Hop, bizda ma'lumotlar bor. Endi nima qilamiz? Mana bu yerda store'da student ma'lumotini olamiz. Student. Hop, student'da bizda student kerak. Hop, agar biz student'ga initial state biriktiradigan bo'lsak, hop, shart emas. Mana shu holatda turaversin. Student. Endi nima qilamiz? Mana shu narsani hozircha console log qilaylik. Bizga nima ma'lumot qaytaradi? Bitta edi. Mana bu yerdan refresh. Mana bu student kelyapti, lekin studentda ma'lumot hech qanaqa nimasi yo'q, ma'lumoti yo'q. Endi biz bundan ma'lumot olib kelib olish uchun
خب counter import خب نام نمیده پوگنه دیک student ده. get student get student منش نرسه نام که واسه بودد خب این ده منش get student ده بزده use selector bilan dispatch bor edi ekan. Xo'p, dispatchga joylab qo'yamiz avtomatik tarzda, ya'ni bu bizga nima qaytaradi? Mana shu narsani ko'ramiz. Use effect olib kelaylik. Har ehtimolga qarshi error qaytarmaslik uchun use effect birinchi ekranga chiqarishdan oldin o'zini chiqarib ko'rsatib bermoqchiman. Log of dispatch dispatch funksiya. Xo'p, get student use effect hop mana shu refresh hop mana backenddan kelayotgan ma'lumotlar endi bu ma'lumotda bizda mana bu narsani dispatch qilib qo'yadigan bo'lsak bu yerda emas mana bu yerda yozadigan bo'lsak hamda bizga mana bu studentda ma'lumotini chiqaradigan bo'lsak bizga nima qaytarishini ko'ramiz refresh hop such pending menimcha birinchi holatda pending bo'ladigan bo'lsa bu ekranga qaysi ko'rinishda kelar ekan network ham tekshirib qo'yadik users o'zi mana bu yerda pending turibdi ekan endi ma'lumot keldi konsol bizga ham student success aha ma'lumot keldi hop hozir bu narsani men internet sekinlashtirib ko'rsatib bermoqchi edim qarang o'zi bu narsa nimadir sabab bo'lib sekin bo'lib qoldi bu narsada hozir hamma holatni ko'rishimiz mumkin ya'ni birinchi holatda hech qanaqa status yo'q edi ya'ni pendingga tushadi hozir bu yerda mana bu narsani biz yuz effektga qo'yganimiz uchun yurib ketib qolyapti shekilli vaqtincha komment qilib turaman qarang keldi status pending bo'ldi ma'lum sababga ko'ra vaqtincha to'xtab qoladigan bo'lsa mana shu pending holatdan tekshirib olsak bo'ladi statusi va agar ma'lumot keladigan bo'lsa success bo'ladi buni ichini ochib qaraydigan bo'lsak mana bu 10 ta student ma'lumoti biriktirilgan ya'ni bu narsani biz context api orqali redux orqali qilyapmiz ya'ni backendda ma'lumot kelishini kutib turish uchun agar biz redux o'zini to'g'ridan to'g'ri ishlatadigan bo'lsak bu yerda mana bu yerda pending success degan ma'lumotlarni olmaymiz to'g'ridan to'g'ri undefined qaytaradi hech nimani kutmasdan ho'p endi bizga ma'lumot kelgandan keyin mana bu studentni ekranga chizib ko'rsatsak ham bo'ladi bo'ldi boya nimaga yurib ketyapti desak mana buni dependensiyasini qo'yilmagan ekan ho'p endi nima qilamiz mana bu yerda student map value return deb yozadigan bo'lsak bizda nima kelyapti ekan demak studentni okay student ichida boshqa bir student bor ekan keyin u array ekan u array bo'lgandan keyin hozircha name bilan idsini chiqaramiz okay student ichida hop mana buni store deydigan bo'lsak chalib ketmaslik uchun biz store studentini chiqaramiz endi bu yerda nima bo'ladi h1da h1da value ni idsi bilan value ni name'ini chiqaradigan bo'lsak ho'p ko'ramiz bizga nima qaytaradi refresh hop bu mapdan kelyapti mana shu ya'ni backenddan ma'lumot olib kelish usuli mana shu hisoblanadi hop bu yerda increment decrement bo'lganda payload jo'natishimiz mumkin misol uchun aytaylikki decrement bo'layotgan vaqtda qandaydir qiymat amount hop yoki a deb qo'yay jonga nom topib qolmasdan ho'p decrement bo'layotganda ya'ni qisqarayotgan vaqtda 5 ga qisqarsin deydigan bo'lsak mana bu yerda biz ham mana shu payloadini aytmasdan o'tib ketgan ekanman qo'shib qo'yib counterda
nima qilishimiz mumkin? Action dan payload payload A bo'lsa kerak. Hop, look qilaylik. Look action. Action. Hop. Decrement bo'lgan vaqtda action A 5 keladi, demak hop action payload nuqta A deydigan bo'lsak, hop, ya'ni bu narsa mana bu yerga yozib qo'yilsa. Ya'ni biz qiymatni 5 ga kamaytirmoqchimiz degani. Hop, qiymatni hamdan ko'tarishimiz mumkin. 10 deylik. Demek bitta minus bosadigan bo'lsak, qiymat 5 ga teng bo'ladi. Ya'ni payloadni ham mana shu orqali jo'natib yuborsa bo'ladi. Xo'p. Mana shu redux toolkit. Kimda qanaqa savollar bor? Ya, Shahzoda opa chiqib ketib qoldi-ku. Zamshetdamiz o'zimiz chiqib ketganmiz deb aytinadi. Ya, ona qas, ishlarlar qator aka. Yozib ko'rish kerak-da buni. Na, albatta buni nima ko'rmasa nima deydi? Ustida amal bajarib ishlatib ko'rmasa qiyin bo'ladi. Nimani ham inshaalloh plan bo'yicha ikkita proyekt, bittasini redaksiya, bittasini kontekstda ko'tariladigan bo'lyapti. Har ikkalasida internshipdagi ikkalasida ham umumiy tushuncha hosil qilib olish uchun. Sardor aka, 15-dan inshaalloh menimcha 1-20 ga cho'ziladi shekilli. Hozir remont hali tugamadi-da. Ha. Ha, biz ham nima deydi? Hammaga masalan 1 10 dedik, keyin 15 dedik, yana surlayapti, hisoblab qo'yamiz, lekin biz qo'limizda emasda aniq mana shu vaqt deb ayta olmaymiz. Inshaalloh 20 ga bo'lib qolsa kerak. Ha, savol bor Sardor aka, darsdan tashqari. Aha, Next.js so'rayapti ko'p joyda. Aha. Nima deysiz? Shuni o'rganish kerakmi? Xo'p, next buni farq qanaqa demoqchi? Xo'p, endi proyektga qarab qaysini birini ishlatish tavsiya qilinadi? Masalan, oddiy o'quv markazi veb-sayti bor, to'g'rimi? Endi o'quv markazi veb-sayti internetdan ko'p qidiriladi. Ana shu qidirilayotgan vaqtda search engine optimization bor, SEO. Ana shu narsani kuchaytirib beradi, search engine optimization'ni Next.js orqali kuchaytirsa bo'ladi. Redaksiyada mana shu narsani manually ruchkaga yozib chiqish kerakdi. Mana shu ikkalasini farqi. Ha. Nima birinchi ko'rganda nima degan bilmadim, lekin internetdan qidirsam, mana yangi variant ekan da hozir. Buni ko'rayotganiga ko'p joylarda. Xo'p, men React 18 versiyasini ko'rganda search engine optimization nima qilgan ekan? Nima deydi? Optimize qilgan ekan. React o'zida ham Next.js emas. Syntax masalan ichidagi nimalari deyarli bir xil. Yaxshi tomoni routingni Next.js o'zi qiladi. Siz React router'da o'rnatib har birtasini yozish shart emas. O'zi raft qiladi. Ha, uni o'rganish qiyin bo'lsa kerak, o'zi deyarli bir xil ekan. Yo'q, yo'q, qiyin emas. Masalan, mana bu yerda biz pages degandik, esingizdami? Mana shu pages Next.js da o'zi bor, avtomatik tarzda pages ichiga, misol uchun style deb yozib qo'ygan bo'lsangiz slash style deb yozsangiz, mana bunga slash style deb yozadigan bo'lsangiz, mana shu komponentga olib boradi. Ya'ni avtomatik tarzda fayl nomi nima bo'lsa, ana shunga mos bo'lgan bitta page yasab beradi. Agar buni papka qilib qo'yadigan bo'lsangiz, mana bunga o'xshab qoladi. Misol uchun, mana bu yerda trailer management deb bossangiz, ichida boshqa bir ma'lumot bor, xuddi shunga o'xshab chiqadi. Masalan, mainning ichida all bordek. Shunaqa gaplar Bag'dodda.
Hop, yana kimda qanaqa savol bor? Hop, Hayotbek, tayyorgarlik qanaqa ketyapti? Kelaman deyudingiz. Ha, kech qolib keldim. Xudo xolasa dushanba kuni ertaga nasib niyat qo'ydim. Sal ushanib qoldim-da yo'qda. Yo'qda. Shunga kiroma qoldim. Yaxshi. Xudo xolasa inshaalloh. Tamam. O'sha bittani qarayam. Farqi yo'q. Nima deyman, yo'qmi? Yo'q, yo'q, endi xudo xolasa shu haftaning oxirlariga plan bo'lib turibdi. İnşallah xudo xolasa mana bu yerda. Yaxshi deb olasizmi, ertalab bo'lamiz. İşte bulsam gerek. Dostki, mano, burada sertifikat mı kılıçlı ilacı yok? Sertifikat var, var. Sertifikat hazır tayyorlab qo'ydik, chiqaramiz. Ha, izimi. Ben çıkartıp oturdum. Anakal etkenizde state management soruştu. Ha. Ben anakal state management nima, keyin lifting state up nima, hamma siz anaqada tushadi, suhbatda tushadi degan narsalar asosan shu narsalarni so'rashdi. Tushadi, tushadi. Shuni bir vaqt bo'lganda bersangiz yaxshi bo'lardi, rezyumega yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, beramiz. Online degilagi uchun muammo emas. Online degani nomini o'zgartirib qo'ysa bo'ldi. Sertifikat tayyorlaymiz deydi biz. Avvalgi men borib olsam bo'ladi. Albatta bo'ladi. Online ga ham, offline ga ham, online degilar offline dan ham olib ketmoqchimiz deydigan bo'lsangiz, aytib qo'ysangiz, oldindan tayyorlab ham qo'yamiz kelishingizni. Nadolak kaç olaylar ya tayarlar ya silahı bu? Aktiz yakan. Online de gülüken? Aha. Kulak halası düşer mümkün ki tayarlı bir alayım mısın? Abi oldu yaşı olardı. Hı hı. Oldu. Tayarlı bir alayım mısın? Nadolak ki eğer bir soruş var mı? Portfolyoya single page projektler yapmışsa bu arada mı? Bu arada bu arada. İlacı var ki mürekkeplerini koşu hareket kılış gerek. To'rtta bor edi o'sha yaxshi murakkablari, murakkablar single page'lar edi shunga. Yo, bo'ladi albatta bo'lsin. Sabr kech ko'rsak bo'ladimi? Aha, dars tugadi. Savollar yo'q bo'lsa tugatamiz. Avval qo'yib yubdi, savolim boribdi. Aha, beraver. Ana bu misol uchun birdaniga nima middle-ga topshirsam bo'ladimi? Agar misol uchun darajasi yaxshi bo'lsa, misol uchun no bo'lsa deyman-da. Bo'ladi, bo'ladi. Shuning uchun savol javoblari ham elib boyaga real projektlarda ham ko'proq ishlagan bo'lish kerak-da. Yo'q, lekin uni tekshirmaydi. Middle-ga deb topshirsangiz, uni tekshirmaydi. Asosan React JavaScript'dan beradi, React'dan mazmuz beradi, lekin asosan JavaScript'dan beradi. Bir kishidan eshitib qoldim-da shu middle-ga deb uni o'qiganimda. Menga middle-ga. Xo'p. Lekinda bizda hozir bitta plan bor. O'sha IPAM'da ishlaydigan senior developerlar bor, keyin bir ikkita IT kompaniya direktorlari bilan tanishyapmiz. Internshipga olib kelmoqchimiz offline-ga. Suhbat qilib ko'rgan bolalarni. Xohlasa manfaatli internship bo'ladi. Kelib offline-da qatnashsangiz ham bo'ladi, Islombek, sizlar shu yerda sizlar. İnşallah. Nokma ben de tırfama tamam. Ha, daha doğru kanalda teşkil edilseyim bu. Ben şuna kadar böyle ki. Ben dedim.
intervyu o'qimda deb o'shani misol uchun pullik bo'lsa ham misol uchun kim xohlasa misol uchun pul to'lar misol uchun kredit intervyuga qatnashib deb boshqa buni qilamiz qilamiz uni plani bor hozir qilinadigan shunaqangi ko'pki bo'sha bo'lmayapti aytyapman sizlarga darsni o'tib bergan men o'zi zo'rg'a yetib keldim nima deydi mana shu redaksiya o'zi plan nima deydi bu narsa darslikka qo'shilmagan bo'lsa ham men o'tib beraman degan edi 2-3 safardan beri aytib qo'yib vaqtim bo'lmagani uchun bu safar bormasam bo'lmaydi deb ancha harakat qildim yetib kelishga vaqt bo'lmayaptida shu planda bor tashkillashtirish kerak shu narsani hozir endi hozir gruppaga nimasini ham jo'natib qo'yaman aynan mana shu narsalar uchun tayyorgarlik qilingan bir ikkita narsalar bor bu yerda rasmlari topdim G7 hop mana shu narsalarni olib keldim bugundan ovoz yozishdagi sifatni ham yaxshiroq kontrol qilish uchun sifatli video yasash uchun xohlasa chiqaramiz hamma narsani avval o'sha 20-larga boshlanyaptimi bo'lsa intervyu aha shunaqa rahmat hop mayli do'st katta rahmat hop bo'linglar xabarlashib turamiz internshipga gruppaga qo'shilib olgan bo'lsangiz o'sha yerda tez kunlarda yana ko'rishamiz inshaalloh hop mayli bo'lmasam hammangni yaxshi tomoningni o'qish ishlaringni omad ramazonni yaxshi o'tkazib olinglar rahmat o'zizham hop rahmat sizlarga ham